لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، من ذات الأحكام كتاب دان درس مزدوم الترامس قضاء باب داقي كنت حديث أن عائشة رضي الله عنها قالت: دخلت هند بنت عتبة امرأة أبي سفيان على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إن أبا سفيان رجل شحيح لا يعطيني من النفقة ما يكفيني ويكفي بنيه إلا ما أخذت من ماله بغير علمه، فهل علي في ذلك من جناح؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذي من مالك بالمعروف ما يكفيك ويكفي بنيك. عائشة رضي الله عنها دن رواية قلنا دب أبو سفيان نين أيالة هند بنت عتبة رسول الله صلى الله عليه وسلم حضور لرجع كرب أي الله نين رسوله أبو سفيان زقنا أدم مينجا أو بالا لرمجا يترلي نفاق بير ميدا وزجا بلدرمي ألسام جنا يتش ممكن ديده yani onga bildirmay olsamgina yetkazishi mumkin, lekin o'zimga va bolalarimga yetarli nafaqa bermaydi. Fa hal alayya fi zalika junah dedi. Bunda menga gunoh bormi dedi. Ya'ni bildirmay olishimda, Abu Sufyonning molidan bildirmay olishimda menga gunoh bormi deganlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki: "Xudi min malihi bil ma'ruf ma yakfiki va yakfi banik." Ya'ni uning molidan o'zinga va bolalaringga yetadiganini insof bilan olavergan dedilar. Insof bilan bo'lsa olavergan dedilar. Xo'p, mana bu hadisni sharhida Sheyx Sa'diy aytadilarki, Hind bint Utba Abu Sufyonning ayoli Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldiga kelib: "Ya Rasululloh, inna Abu Sufyan rajulun shahih." Abu Sufyan ziqna kishi dedi. Keyin ziqnaligini tafsirlab aytdilarki: "La yu'tini min an-nafaqa ma yakfini va yakfi bani." Yetarli menga ham bolalarimga ham yetarli nafaqa bermaydi dedi. Baxilligini tafsir qilib aytayapti. Ay yuqassiru fi zalik. Ya'ni kam beradi nafaqani deyapti. Illa ma akhasu min mali bighayri ilmi. Shu bildirmay olaman gohida. Shuni shunda yetkazishim mumkin. Bo'lmasa yetadigan nafaqa bermaydi. Gunoh bormi shu bildirmay olishimda? Ay ism. Ya'ni gunoh bormi deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zingga va farzandlaringga yetadigan nafaqani insof bilan olavergan dedilar. خب من ابو حديث عنا ذي جنب رينش فايدة كرين عتبتك قال بعض العلماء فيه جواز القضاء على الغائب يعني الغائب كشجع حكم تخرش جائز ذي كدر اللي يشكن أبو سفيان مجلس تبار مده يوك أبو سفيان أيه على كلب إيرنه بخلك تعب لب يتر لنا فكبير ما يبتدى على وريم دسا رسول الله عليه ورجن دلر خب إكينش طرف تعب كيب حقيقة شنو تعيق يتب بيري يبتدى بير ما يبتدى سرش تبوتر ما دلر دمك غائب bo'la turib ham kishi qazo majlisiga, hukm majlisiga kelmay turib ham hukm chiqarib yuborsa bo'ladimi desa, mana bu ixtilofli masala. Aksar ulamolar yo'q deydi, hozir bo'lish kerak deydi. Illo qachon safarda bo'lsa, ya'ni kelishining imkoni bo'lmasa yoki bor bo'lib turib o'zi kelmayotgan bo'lsa, shunaqa o'rinlarda bosh tortayotgan bo'lsa, chaqirilsa ham bosh tortayotgan bo'lsa, gohida hukm qo'yilishi mumkin. Lekin aslida qazo majlisiga kelish kerak. Shuning uchun shayx aytyaptiki, lekin bunga dalil yo'q deyapti. O'sha g'oyib kishiga hukm chiqarib yuborsa bo'ladi ekanligi dalil yo'q. Nimaga? Wala dalalata fihi ala hada, li'anna hada laysa biqada. Chunki bu hukm emas, qazo bobidan emas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam olavergin deganlari qazo bobidan emas, va innama huwa fatvan laha, fatvo bobidan. Fatvo berganlar. Walau kana qadan lam yahkum laha bi mujarrad qawliha. Agar qazo bobidan bo'lganda bitta Hind bint Utbani o'zining gaplarini eshitib hukm qilmagan bo'lardilar, ikkinchi tarafdan olib kelib eshitish kerak edi. Deyapti, bu fatvo bobidan shunday qilsang bo'ladi, agar haqiqatda sen aytganday bo'lsa shunday qilsang bo'ladi degani. Endi Abu Sufyon haqiqatda shunaqa bergan, bermagan bo'lishi, hozir yolg'on aytayotgan bo'lishi ham mumkin. Abu Sufyon agar bor bo'lsa buni inkor qilishi ham mumkin. Shuning uchun bu qazo bobidan emas, fatvo bobidan deyapti. Va fil hadis fawaid, va hadisda yana bir qancha foydalar bor. Shu ikkinchi foyda: annahu minha annahu laysa min al-ghibati zikru al-insan bima yukrah lil-haja. Ya'ni ehtiyoj bo'lganda inson o'zi yoqtirmaydigan narsasini tilga olish, zikr qilish g'ibatga kirmaydi. Hozir Abu Sufyonni baxillik, baxil deb turib nima qilyapti? Rasulullohni oldiga kelib baxillikda ayblayapti. Mana bu g'ibatga kirmaydi. Nimaga?
احتياج چون بگن چون مثلا للحاجتی و استفسا و استفتاء و نحویهما كما تقدم ویرده احتیاج بار حتی سوراش مقصد تا ایتیب دینده من بو اینده حاجت چون بگن چون غیبت یکرمیده دیبت چون چون غیبت altı da orunda gıybet kılış, gıybet yekirmeydi deyildi. Şunlardan biri şu fatva sonra işte. Muhtiyen aldı yekilip fatva sonra. Onu diyem, gahıda eğer üçüncü şahs kılıp yapırsayız, imkanı olsa, ilacı olsa etmeyin. Fatva sonra gendiyem, hatta falan çiğdi, ben hiç hacet yok. Lakin gahıda açık açık et doğru kiladı. Ayol kişi gelip yerim onu yıkıldı, onu yıkıldı, yok ki bir kişi gelip hatırımı yıkıp dedip, açık et doğru kiladı gahıda. Şüphe etti, ayta. Gıybet yekirmeydi deyildi. Çünkü fayda ve minha en nafakatı az-zavca ve'l-akarib gayru mukaddara. Ayalını hem de karındaşlarını nafakası malum miktar bilen belgilenmegen ve innama yurca'u fi zalika ila'l-urf urfya kaytiladı. Hazır, ilk kişi ayalga nafaka birişkili, arzantlarga nafaka birişkili. Nafakanı miktarı malum mu? Tayin kalingen mi şariyette yok. Meşünce birilade degen cahı yok. Oldu 100 dolardan versin degen joyi yok mesela. Yoki falan miqdorda versin degen. Balki urfga qaraladi. Urfdan kelib chiqib, ba'zi urflarda 50 dollar ham yetish mumkin, ba'zida mesela 200 dollar ham yetmasligi mumkin. Va hokazo urfga qarab va bolalari ko'p ozligiga qarab, ayoli mesela boy oiladanmi, kambag'al oiladanmi unga qarab farq qilishi mumkin. Hokazo urfga qaytiriladi deyapti. Shuning uchun Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'zingga va farzandlaringga yetadiganini bil ma'ruf dedi. O'sha urfga binoan insof bilan olgan dedilar. 4-chi foyda minha mas'alatul zafar deyapti. Mas'alatul zafar va hiya anna man kana 'inda insanin lahu haqqun famana'ahu fatamakkana 'ala akhdihi minhu bighayri 'ilmihi fa hal lahu dhalika am la. Bir kishini kimdandir olish kerak bo'lgan haqqi bo'lsa va haqqini bermasa o'zi olishga imkon bo'lsa, bildirmay olishga imkon bo'lsa oladimi yo'qmi? Mana buni mas'alatul zafar bil haqq deyiladi. Ya'ni bir kishi mardikor bo'lib, ikkinchi bir kishining qo'lida ishladi. Bir oy ishlatdi, ikki oy yoki bir yil ishlatib, pulini bermadi. Haqqini bermayapti, oyligini kechiktiryapti, bermayapti. Shuni endi bildirmay o'sha kishini molini qo'liga tushib qolsa, bildirmay olib ketaversa bo'ladimi haqqini? Mana shu masala. مسألة الظفر بالحق دي لذا شيخ يتبتكي وقد اختلف العلماء في ذلك ولما لابو مسألة اختلاف قلش كان فقيل يجوز مطلقا بعض علماء جائز دي كان سيزد حق يزد عالد ما سيزم قد شان امكان بغان ده بلدر ما يزد حق يزد عبكت شيز جائز دي ده لأنه أخذ مقابل حقه مقابلة تابب قبتا مقابلة حقه فإن زاد لم يجوز اگر عشق شاسه بميده Yani siz de 1000 dolar izni vermedi mi? İşte 1000 dolar gelişe, işte 1000 dolar asayız buladı. Peki ondan köp alamıyorsunuz. Yani 1500 düşüp olsa, minem körüsü temelde 1500 alıp bu miydi? Yaptı. İşte miktarda asa buladı yaptı. Hop, caiz degenle bana şu hadiste derli kıladı. Çünkü bu hadis de asla geldir yaptı. Ağzı nefaka bir iş kereği yeri, Ebu Sufyan nefaka bir iş kereği bu bir mi yaptı? Demek ki şu alış kereği bugün nefakanı bildirmeye alavurdu yaptı. Naşetten alıp caiz degenler şu hadiste derli kılışadı. Demek asab oladı dedi. Bu birinci söz. İkinci söz ayıttadı ki وَالصَّحِيْهُ التَّفْصِيلِ Yani bu masalada bir kança söz var. Lakin şeyh ihtiyar kıganı doğru rağı tafsilat var. وَهُوَ أَنَّ مَنْ كَانَ سَبَبُ حَقِّهِ ظَاهِرًا Kimni bir kişiden alış gereği bugün hakkının sebebi zahir olsa buladı zahir olmasa bu miydi diyebdi. Yani مثلا كنفقة الزوجة والأقارب وقرى الضيف أيال كشيغا بيرلاديغان نفقة يقن لرغا مثلا فرزانت لرغا بيرلاديغان نفقة مهمان نين حق من أبولار نين سبب ظاهر ديابد سبب ظاهر ديگاني يعني أيال كشي إردن مشا نفقة نطلب قصة هما بلادي كي ها بو فلانچه فلانچه أيال يكن لغن بلادي و ما بو آده bildirme olayken peyde kolge çüşüp kasaya min nefakamını birmedi dese bunun altta bir hıyanat kılıyken uğur bulayken bu miydi? Çünkü sebebi zahir. Neme sebepten olayken bu nefaka sebebiden olayken yaptı. Nefakamını birmedi çünkü olayken dedi. Şuna lige. Ve hakikatte hemen biledi bu hatın falanca kişini hayalıyken ligini hemen biledi. Yok ki bana bir kişi bir kişinin mehman bu çüşse şu mehman hakkını bir keçe basaya mehman hakkını bir iş gerek edip şunu birmese bermasa olib ketsa ham bo'ladi hadislarda kelgandek. Qo'liga biror narsasi tushsa olib, qorin to'ydirib olsa bo'ladi bildirmasdan. Va shuni masalan
Mabodo qo'lga tushib qolgan taqdirda mehmon bo'luvdim, haqimni bermadi desa, bu ham zohir narsa, sababi zohir. Demak, mana shunga o'xshash narsalarda, o'rinlarda fa man'ahu man huwa alayh. Man huwa alayh degani o'sha haq kimning zimmasida bo'lsa, o'sha haqni berish kerak bo'lgan odam bermasa, man qilsa, ya'ni haqini bermasa, fa inna man lahu zalik haqdor. O'sha olish kerak bo'lgan kishi yajuz an ya'khudha min malihi bi qadri haqqihi min ghayri ilmihi. Bildirmasdan olsa bo'ladi. Va in kana sababuhu ghayra zahir. Lekin sababi aniq bo'lmasa, zohir bo'lmasa, masalan kavadiyatin va nahviha. Omonatga o'xshash. Ya'ni bir kishi ikkinchi bir kishining oldiga pul berib, mana shu omonat turib tursin dedi. Keyin omonatni inkor qildi. Yo bermagansan deb turib oldi. O'sha 1000 dollar qo'yuvdingiz, men hech qanday omonat olmaganman deb turib oldi. Shuni endi 1000 dollar qo'lingizga tushib qolsa yoki olishda imkoni bo'lsa, olaversangiz bo'ladimi? Mana shu yerda bo'lmaydi deyapti. Nimaga desa, chunki u omonat qo'yganligingizni hech kim bilmaydi-da. Uni sababi zohir emas. Uni siz borib o'ziga xos qilib bergansiz. Birovlarga borib men omonat qo'yuvdim, shunga xiyonat qilgan uchun oldim desa, omonat qo'yganingizni hech kim bilmaydi, uni sababi zohir emas. Lekin aytganingizdek, men ayolman, nafaqa bermagan uchun olyapman desangiz, birov bir narsa demaydi masalan. Shuning uchun sababi zohir bo'lmasa bo'lmaydi, deyapti. Lam yajuz lahu an ya'khudha minhu shay'an bighayri ilmihi. Yoki qarz ham shunga kiradi. Qarz bergansiz, keyin bermayapti qarzini. Qodir bo'lib turib bermayapti. Shu paytda nimadir qo'lingizga tushib qolsa, olsangiz bo'ladimi? Bildirmasdan va hokazo. U ham shunga kiradi. Sabab zohir emas bu yerda. Qaulihi sallallohu alayhi va sallam va la takhun man khanak. Ya'ni bo'lmaydi deganlarni dalili addil amanata ila man itamanak va la takhun man khanak. Sizga ishonib topshirgan odamga omonatni topshiring. Sizni amin deb topshirdimi omonat? Bo'ldi, omonatni bering. Va la takhun man khanak. Sizga xiyonat qilgan odamga xiyonat qilmang. Menga xiyonat qildim, men ham xiyonat qilaman demang, deyapti hadis. ولو فتح هذا الباب لكل من له حق لحصل في ذلك من الفساد شيء كثير اگر بونگه ایشک اچلادیگان بوسا جدا کوب فساد کیپ چیقادی ایشک اچلسا یعنی بلدرما اولاور دپ فتوا بود مطلق فتوا بیروالسا کوب فساد کیپ چیقادی دیپت اند حقیقتا قری حق زایب بو کیتور ادمی دیدی اوندا شو پیتتا استاد ایتادی کی محکمگه تاپشیرسن دیدی او محکمه بار بوسا یخشی Shar'iy mahkama bo'lsa yaxshi, lekin shar'iy mahkama yo'q bo'lgan joylarda-chi? Mana shu paytda endi mana ikkinchi qovullarni olsa boshqa gap. O'zi asli o'sha olmasin, illo mahkamaga topshirib haqini olsin degan gapda kuchi bor, quvvati bor. Lekin bu mahkama bo'lsa mayli, mahkama bo'lmasa gohida oz pul bo'lsa chidarsiz, lekin masalan uyingizda olib qo'ygandir nohaq yoki hokazo katta bir narsani olib qo'ygan bo'lsa, endi siz mabodo shuni biror bir mol qo'lingizga tushib qolsa, haqingizni qaytib olishda imkoni bo'lsa qaytib olasizmi? Shu paytda endi ba'zi ulamolar o'zini jinsidan bo'lsa bo'ladi, bo'lmasa yo'q degan. Ya'ni 1000 dollar bergansiz, 1000 dollar tushib qoldi, olsangiz bo'ladi. Lekin 1000 dollarga to'g'ri kelsa kerak-ku deb, masalan bitta telefonni olib ketavermaysiz. Chunki u undan qimmat bo'lishi mumkin yoki siz baho bergan paytda 2000 ning bo'lsa ham shu 1000 ga to'g'ri keladi, olib ketaverasiz masalan. O'zini jinsidan bo'lish kerak deydi. Ya'ni qo'y olsa qo'y olasiz masalan yoki pul olgan bo'lsa pul olasiz. Boshqa jinsdan olayotgan bo'lsangiz bo'lmaydi deydi. Ba'zilar shu miqdorda bo'lsa olsa bo'ladi, agarki boshqa jinsdan bo'lsa ham deydi. Nima bo'lganda ham agar mahkama orqali olishda imkoni bo'lmasa va haqiqatda mazlum bo'lsangiz, mabodo masalan biron bir pul qo'lingizga tushib qolsa, olinsa o'sha ba'zi fuqarolarning gapiga ko'ra, xuddi mana shu hadisda o'sha dalil qilib olsa bo'ladi deganlarning so'zi shu paytda fatvo bersa vallohu alam bo'ladi. Nimaga? Chunki mahkama yo'q, haqingizni ola olmaysiz bo'lmasa. Mahkama yo'q bo'lganda keyin haqingizni olishda imkon yo'q bo'lgan paytda iloji yo'q o'sha so'zga amal qilinsa bo'ladi. Lekin nima qilmang? Zulm qilmang. Olgan haqqingiz oz bo'lsa oz bo'lsin, ko'p bo'lmasin. Ya'ni ko'p olib qo'yib unga zulm qilmasligingiz kerak. Keyin hadisda olinadigan yana bitta foyda. Mana bu yerda demak farzandni, ayolni nafaqasi erni bo'yinda ekanligini olamiz. Chunki shuni bermagani uchungina nima qilinyapti? Olishga haqqi bo'lyapti. Farzandni, ayollarni nimasi otani bo'yinda. Illo farzand balog'atga yetib, o'zi ishlab pul topa biladigan yoshga yetganda ota nafaqa berish vojib bo'lmaydi. Ya'ni buyog'iga o'zi masalan harakat qilib ishlab pul topa oladigan yoshga yetgandan keyin vojib emas. Xo'p, bu yerda qarang-da, Abu Sufyon rajulun shahih dedi. Haqiqatda baxil odam bo'lganmi? Abu Sufyon. Ba'zi ulamolar Abu Sufyon baxil odam bo'lmagan deyishadi. Chunki Abu Sufyon o'sha Qurayshdagi eng katta zodagonlardan bo'lgan. Hech qachon masalan o'sha johillar ham, ya'ni odamlarga bosh bo'ladigan,
darajada bo'lish uchun u baxil bo'lgan odamlar u darajaga yeta olmaydi dedi. Ya'ni shajoat bo'lmasa, saxovat bo'lmasa yetish qiyin. Shajoat bilan o'zi saxovat bir-biriga bog'liq. Bir-biriga bog'liq. Ya'ni molini berishga qizg'angan odam hech qachon jonini berib yubormaydi, u shajoat qilib jonini berib yubormaydi. Mana bu bir-biriga bog'liq deyshadi. Ko'pincha saxovatli odam shajoatli bo'ladi, shajoatli bo'lsa saxovatli bo'ladi. Aksincha ham xuddi shunday. Baxil bo'lgan odam ko'pincha shajoatli bo'lmaydi, o'sha qo'rqoq bo'ladi u deyshadi. Aytmoqchi bo'lganim, mana bunday sifatlardagi odamni ular o'zlariga bosh qilib olmagan. Lekin bu yerda in abasun rajul shahih deb aytibdi-ku desa, gohida saxovatliligidan o'sha bor narsasini tashqaridagilar qilib uydagilarga yetarli qilmasligi mumkin deydi. Va hindni o'zi ham boyagi obro'li oiladan bo'lgani uchun o'ziga yetarli deb bilmagan o'sha narsani deydi. Shuning uchun rajulun shahihun baxil kishi bizga yetarli narsa bermayapti deb aytayapti degan bo'lishi mumkin deydi. Xullas nima bo'lganda ham bu o'sha tashqarida ko'p saxovatli bo'lganligidan uyga yetarli bermayotgan bo'lganlik e'tibor bilan Abu Sufyan baxil kishi edi deb aytayapti deyishadi. والله أعلم شير ده أسمى الزلطة تام سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك ونتوب إليك. أبو حنيفة شنو ديت كان لين إيش تام ديده أبو حمزة أجر نبي صلى الله عليه وسلم دان صحيح إسناد بلا حديث كلا ديان موسى ون علام زديت وندان تشكر يتشميم زديت Alloh taoloni qiyomatda mu'minlar ko'rishi haqidagi hadisga nima deysiz? Deb Imom Shofiydan so'ragan paytda, har qanday hadis Rasulullohdan agar sahih kelsa deyapti. Shu hadisdagi bor narsani aytaman va illam yablug'ni agar menga yetib kelmagan bo'lsa ham. Madom hadis sahihmi, shu hadisdagi narsani men aytaman deyapti.